不明原因的病毒性肺炎最新情况。2020年11月1日，ilk COVID qurboni haqida xabar berilgan edi. Bir o'lim 1 yilda 1 million 900 mingga yetdi. Xitoyda o'lim soni 1000ga yetishi uchun 1 oy ketdi. O'shanda har kuni 100dan ortiq inson o'layotgan edi. Ushbu epidemiya global epidemiyaga aylanishi mumkin deb ogohlantirdi Gong Kong universiteti professori. Yuqish Xitoyda cho'qqisiga chiqqanida Fransiyada Yevropadagi birinchi o'lim qayd etildi. Oradan 2 hafta o'tib, AQShda ilk koronavirus qurboni e'lon qilindi. Virus bizga zarba bera olmaydi degandi prezident Tramp. Biroq AQSh va Yevropa eng ko'p zarar ko'rganlardan bo'ldi. 15-28 mart kunlari Yevropa COVID-ning birinchi to'lqiniga duch keldi. Mart oyi o'rtasida Italiyada kunlik o'lim 200ga chiqdi va o'limlar soni ko'pligi bo'yicha Italiya Xitoyni ham orqada qoldirdi. Ko'p o'tmay Yevropa bo'ylab kunlik o'limlar soni 500dan ortdi. Buni anglashga qiynalgan bemor hayotdan ko'z yumadi deydi shifokor Axel Hirve. Ko'p oilalar o'zining yaqinidan ayriladi dedi Britaniya bosh vaziri Boris Johnson. Yevropa birinchi to'lqini cho'qqisiga chiqqanida AQShdagi o'limlar soni Italiyadagidan ham oshib ketdi. Kunlik 1000 o'lim ko'rsatkichi aprel va may oylarida 2000ga yetdi. Koridorda COVID musbat odamlar juda ko'p dedi Nyu-Yorklik shifokor. Avgust oyi o'rtasida Xitoyda rasmiy o'lim soni 4700ga yetgani xabar qilindi. O'shandan keyin Xitoyda atigi 100 odam vafot etgani xabar qilingan. Uhanga o'xshagan shaharlarda hayot o'z iziga qaytdi. Yevropada jami o'limlar soni 200 mingdan ortdi. O'limlar soni biroz kamaydi, lekin bu uzoq vaqt davom etmadi. Men eshikdan kirib kelayotgan bemorlar soni keskin oshganini ko'rdim, dedi londonlik shifokor. Shifoxonaga yotadiganlar soni haddan ziyod ko'payib ketdi, dedi rimlik shifokor. Yevropada kunlik 500 o'limli mamlakatlarning soni ortib bordi. Britaniyada kunlik o'lim soni 1000dan ortdi. Ilk to'lqinda Meksika va Braziliya kuchli zarbaga uchradi. Hozir o'limlar soni yana ortayotgani xabar qilinadi. Har bir mamlakatda kuniga 600dan ziyod. Biz charchadik, shifokorlar betob bo'la boshladi, dedi meksikalik shifokor. AQShda ikkinchi to'lqin birinchisidan ham halokatli bo'ldi. Har 30 soniyada bir amerikalik o'layotganini eshitsang, biz katta falokat ichida ekanimizni anglaysan, deydi amerikalik shifokor. Koronavirus faqat markazlar emas, chekka-chekka joylarga ham yetib bordi. Janubiy Afrika qit'adagi o'lim sonlari eng yuqori mamlakatga aylandi. Kuniga 400 o'lim. Uy alanga ichida. Biz qo'limizdan kelganini qilyapmiz, dedi shifokor. Eronda noyabr oyida kunlik o'lim soni 400ga yetdi. Avgust va oktyabr oyi o'rtalarida Hindistonda kunlik o'lim 900dan ziyodini tashkil etdi. Koronavirus birinchi o'limidan keyin o'rtacha kuniga 5000dan ziyod. Haftasiga 35000dan ortiq. Oyiga 150000dan ziyod o'lim to'g'ri keldi.